Baqir, Чёткий, aka, tushyaptimi o'zi? Man. Так, hammaga salom, do'stlar. Bugun bizada штрафной challenge. Asadbek degan bolaga qarshi 3 ta 3 tadan tepamiz. Yutqizgani жопа. Nozikki kim boshlashga? Birinchi. Don, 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 Zik. Ziki. Bir Так. yo'q. Yo'q, bo'ldi. Так, men ikkinchi tepaman, sen birinchi tepasan. Ворота da anu братишка turadi. Birinchi bo'lib tepna. Bittadanmi? Ha. Yaxshi, Asadbek. Rahmat, rahmat. Sizdan ham zo'r deb. Do'stlar, birinchi удар i nonim ketdi. Ikkinchisi. Oo, yaxshi. Do'stlar, ikkitadan bittasi gol bo'ldi hozircha. Mana bu oxirgi tepishi. Давай, Asadbek. Bos gazini. Ay! Ay, молодец! Chag'ata. Do'stlar, uchtadan bitta gol urdi, yaxshi. Hozir men uchtadan uchta uraman. Mana Muhammadjonni endi birinchi удар, uchtadan birinchi удар qilyapti Muhammadjon. Ishonamiz, urolmaydi. Ikkalasini ham. Chevarada ham alamimiz bor, alamimizni oshimiz kerak. Man разминка qilmasdan tepyapman. Bu 1 soat o'ynadi, уже разминка bo'ldi. Men hozir keldim. Mana. Сразу ikki turmi? Ikki turmi? Сразу gol. Yo'q. Qoch, qoch. Xalaqit. Mana, уже birinchi gol tayyor. Narsa berib turmang. Ворота da ayb yo'q. Вратарь просто пушка borgani uchun qo'rqib ketdi. Ha, siz zo'rsiz, Muhammadjon. Siz Buffon bo'lsa ham qaytara olmasdi lekin. Qarang, bu ikkinchi удар, uchtadan ikkinchi удар, marhamat qilavering. Qarar ekan, suv olib beraman. Bittadan bitta gol bor, do'stlar. Mana ikkitadan ikkinchisi bu, qaranglar. Ikkita qadashing gol. Vay, ajoyib seyf, gap yo'q. Barta bitta qarshi chalib qo'yaylik, bolalar. Do'stlar, agar hozir men gol urolmasam, yana bitta-bittadan tepishamiz. Do'stlar, ay hozir вратарь qaytarsa, kommentariyaga вратарь zo'r yozib qo'ying. Aaaa! Muhammadjon, Muhammad taz yozib qo'ydi. Do'stlar, men просто фора berdim. Hop, karton olib kel. Yo'q, qanaqa штрафной tepish. Просто фора berdim. Bolalar, o'sha gap, Muhammadjon yutishga harakat qilamiz. To'g'ri, u ham просто oddiy соперник emas, u ham bo'lsa kuchli соперник. Bu 2 yil akademiyada o'ynagan o'yinchi, ammo oddiy, просто oddiy futbol o'ynaganman, shamandada bo'ldi. Agar gol uramasa, biz Muhammadjonni ko'p yopgan bo'lamiz. Ворота! Do'stlar, Asadbek bekor gol urolmadi. Endi men 100% gol uraman. Qarang aka, kola. Tomoq Ko'va. kasalman, kasal. Qaranglar. Shamollagan, Obunachilar. noto'g'ri tushunmanglar ovozi. O, bu ursa, men yutqizdim. Hay, bu uramasa davom etamiz. Qaytar bo'ldi, zo'r. Kola olib beraman, javob. Zo'r! Mana вратарь, bolalar, Do'stlar, qahraton. kommentda вратарь kodni yozing. Mahalla zo'r вратарь olib keldik. Hazillashyapman, фора beraman. Yana bitta-bittadan tepishga majburmiz. Botando de quatro, puxando o cabelo, botando gelado. Comecei, ele já tá safado, novinho, bandido, safado, safado. Вратарь teshik deb yozinglar komment. Bunaqa goli Вратарь Casillas ham qo'llangan. qaytaramasdi, Buffon ham qaytaramasdi, Courtois ham qaytaramasdi bunaqa golni. Просто men bola опыт im bilan Agar men ворота da turganimda, o'la mana ushlab olardim. Бля, крученый yoki пушка, крученый yoki пушка, крученый yoki пушка. Крученый. Пушка. Yo, gol bo'ldi. Yo'q, oxirgi ko'rib chiq. Ana, вратарь o'zi ham aytadi gol. Hozir VAR ko'rib chiqamiz. VARni ko'rdik, gol bo'lmabdi, afsuski, yutqizib qo'ydim. Asad kitobimni yopmadi, просто omadi kelib qoldi. Ikkinchi qismida revansh so'rayman. Muhammad aka Ko'p. Вратарь ga ham отдельно qarshi edi. Uchta жопа tepamiz. Hozir Do'stlar, ikkinchi qismini chiqishini xohlasanglar, like va obuna bosib qo'yish esinglardan chiqmasin va yana kommentariyaga yozib qoldiringlar.